boshqa mioma bor edi. Miomada keyin maligida endometriozmi nima? Adenomioz bor edi. Adenomiozmi, shunday bor edi. Nima bezda qilardi sizni? Ichi og'rirdi. Og'riq bo'lardi. Kattayatdi. Keyin nima bo'ldi? Keyin Doktorlarga murojaat qilganingizda nima deyishdi? Doktorga murojaat qilganimda mioma bor ekan, katta ekan, nima qilib olish kerak. Tashnadi. Keyin hayajonda men ana bo'lib Instagramda rosa kavladim. Bu yerda ko'rdim. Men shu yerga boraman deb 1 yildan beri o'ylandim. Keyin qarasam, bormasam bo'lmaydi. Boshqa odam topolmadim. Keyin Xudoga shukr, yaxshi qilibman kelib. Hozir hamma yo'g'im joyida. Rosa qo'rqasiz, muolajadan odam. Shuncha yig'lab, qo'rqib, qaltirab, endi nima bo'laman, hech narsa bo'lmaymanmi deb, yo'q, Xudoga shukr, hammasi yaxshi. Qo'rqinchli emas ekanmi? Yo'q. Ukol qilganda shu как будто kapinsiga o'xshadi, u yoqni hech narsani sezmadim.